Qana ekan mana. Nech pul deyapsiz buni uka? 15. 15 deyapsiz. Savdo bo'ldimi bunga? Chunki aslida Jonni birinchi marta syomkaga chiqishlari videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Kanalimiz yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'ling. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana men Elmonot Muqoyev. Bugungi video roligimiz Qiziroq mol bozoridagi katta mollar haqida bo'ladi. Bugungi video roligimizni shogirdimiz Asliddinjon tayyorlagan. Shuning uchun xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Marhamat, tomosha qiling. Mana endi azizlar, biz mol bozorimizga ham tashrif buyurdik. Bugungi mol bozorimizga kirgan mollar narxlari bilan ham sizlarni tanishtirib o'tamiz. Qanchadan aka molda? 15 million. 15 million deyapsiz. Nechta dispirat aka? 12 litr spirat. 12 litr, 2 marta 6 litrdan, ha? Mana. Buzoq ham bor ekan. Buzoq necha oylik dedingiz? 1 oylik. 1 oylik. Buzoq xo'pchami, yorbochimi? Yorboch, ha? Mana ko'rib turganingizda jasadi katta. Sigirimiz. Olib uyga boqadigan bo'lsa, bir o'zimiz hosilda aytadigan bo'lsak, nasrlik sigirga o'xshaydi ekan mana. Savdo ham bo'lyaptimi aka? Qancha savdo bo'ldi? 11 ga savdo bo'ldi, bermadilaringiz-a? Bosta bo'ladigan kishi yorgan o'qitchamiz. Nech pulda tursa aka buni? 7.5 deb turibdi. Qancha savdo bo'ldi? 6.5. 6.5 savdo bo'ldi, ha? So'rayman 6.5. Mana abjirgina o'qitchi ekan. Aka qancha deyapsiz so'kichani? Yoshga to'lganmi aka? 1.5 yoshda bo'ldi. Mana bosa bo'ladigan ho'kizchalar. Mana 15 million 8 ga savdo bo'libdi akalar. Ho'kizcha nechta bo'lgan aka? Nechta bo'lyapti aka? 14. 14. Bu qollarda ho'kizlar ekan mana. Necha yoshda aka bu? Oldin ham bir bor edi aka. Yosh. 2.5. Nima bo'lyapti? 10 million savdo bo'lyapti. 12 million savdo yo'q deganmiz. 10 ga savdo bo'ldi, bermadi demak-a? Ha. Lekin abjigina sog'lom o'tkaz ekan. Thank you.
Sizler bana şu bu kızımızdan 15 milyon derken eken soruyu rahatsızlar ki bana ondan bir ağa bana işte katta vur bak hayvat. Bana iyi gelsin bana bana şu yiğitimiz bana bakkan eken bana. Ne için bildi yasın bana oke? 15. 15 de yasız. Sağda buldu mu bugün? Buran kişi soradı mı? Ne için soradı? Ha? 14 soradı. Bir madiz ha? Yok. Ne için yaşta bunu? Özü bakkan mısınız? Ha. Ne için yaşta? Yaş ne için de? Yaşı 2 de. 2 de? 1 3 de. 2 de öğretip 3 de git yaptı ha? Azizlar. Bugün bozorimizga bunga o'xshagan bir katta-katta ho'kizlarimiz ko'p kirishgan ekan. Mana ulardan yana bittasi mana. Narxni olardi o'zlaringiz ham ko'rgan bo'lsalaringiz. 15 million. 13 gacha bo'lyapti. Mana 13 gacha so'rashgan ekan. Bizlari 15 deb turibdi. Mana azizlar, bolali sigirlarimizni narxnomalar bilan tanishtiramiz. Qancha deyapsiz aka? Qaysi birini? Mana shu. 10 10 deyapsan. Bolasi urg'ochimi, ho'kizchami? Ho'kizcha. Necha oylik? 9 kunlik. 9 kunlik, ha? Lekin yaxshi ekan. Bolasi 9 yarim deyapti. Zotdor deydi-ku mana o'zbekchasiga qoradori deydi. Bunisi nechta bo'ldi aka? Bunisini 12 deyapman aka. 10 so'rayapti. 10 so'rashyapti. Bolasi urg'ochi. Bolasi urg'ochi. Necha oylik? Oylik emas, bu ham haftalik. Haftalik, ha? Haftalik. Nechta tirs beradi bular? 8 ta beradi ana. Bu 7 ta beradi. Bunisi 7 ta. 3 yarim, 3 yarimdan 2 mahal. Mana azizlar, bolali sigir, sog'inli sigir izlaydiganlar uchun bozorimizdagi sog'iladigan sigirlarni narxnomalar bilan sizlarni tanishtirib o'tyapmiz. Mayli akajon, rahmat sizga. Qancha ketdi? 10 yarimga. Ikkalasimi? Ha. Aka nechta pul oldi? Ko'rib turganlaringizdek, Qiziriq mol bozoridagi katta mollar narxlari bilan tanishtirib o'tishga harakat qildi shogirdimiz Aslidinjon. Xato va kamchiliklari bo'lsa oldindan uzr so'raymiz, chunki Aslidinjonning birinchi marta syomkaga chiqishlari. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Kanalimizga yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'ling. Kanalimiz va videolar haqida fikr va mulohazalarni kommentariyalarda qoldirishingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.